Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar uchun maxsus taklif. Qaranglar. 5 qavatli kirpichli dom, 5-qavat. Akkuratniy pod'ezd qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Kamida sizga bizdan yaqinlarda shunaqa kvartira nasib qilsin. Elektromontajda kompyuter qilingan, как положить, четко terilgan. Ko'rinib turgan barcha jihozlar qoladi. Devorlar supermoy shaboylar, yo'qday to'lg'angan. Ana bu joyi sanuzli. To'liq kafil qilingan. Ana birinchi xonamiz. Nima uchun maxsus taklif dedim? Videomizni oxirigacha ko'ringlar. Bonusiga 55 kvadratlik tayyor podvalni ham qo'shib beradi. Podvalni ham bemalol ijaraga qo'yaman sizlarga $200 ga ijarachi o'tiradigan darajada sharoit qilingan. Lekin podvalimiz kadastr hujjati yo'q. Dom qurilgandan beri o'zlariga turibdi. Ya'ni nomlarida. Ana bu joy kuxnyasi ham ko'rasizlar, mo'y shaboylar qilingan. Bu yerdan issiqlik tizimi двухконтурный котел beradi. Ana. Suv, gaz, svetdan muammo yo'q. Manzil Buxoro shahar 5-mikrorayon. Xo'p. Deb ko'rasizlar, aniq lokatsiya aytadigan bo'lsak, Dinamokal sotuvchilari ham bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar? Narxi $53.900 yetmagan ikkilamchi kreditga ham to'g'ri keladi. Yaxshi qo'lon, yaxshi pardalar va anaqa diska. Mebellar qilib qo'yibdilar. Hozir video davomida podvalni ham ko'rsatib o'tamiz. Juda ham o'zimga yoqdi, nimaga 5-etaj to'g'ri baland, lekin bir marta chiqasizlar, uxlaysizlar, shuni ishga chiqib ketasizlar. Ito pastga o'tiraman desangiz, podvalni bonusga qo'shib beriladi. Bemalol pastda dam olishingiz mumkin. Hozir video davomida podvalni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, qaranglar, ana podval dedik. Podvalimizda ham qo'ni-qo'shni ko'chib kelgan, hammasida odam bor. Podvallar akkuratnigan. Assalomu alaykum. Qaranglar. Bismillah. Xo'p, podvalimizdan svetini qo'shib oldik. Kechirasizlar, qaranglar. Podvalga nima deysizlar? Hamma sharoit bor. Televizor, mягкий mebel, konditsioner ishlab turibdi. Ana bu joyda chiroyli ishlovlar berilgan. Bitta uxlashga chiqib tushsalar ham 5-etajga ito charchayman desalar ham pastda bemalol oilalarini o'tirish, choy ichib o'tirish uchun yoki gaplashish uchun zona yaratib qo'yilgan. Podvalni o'zi to'liq topib qilingan. Podval uchun ham alohida двухконтурный котел va sanuzlardan iborat ko'rishlari mumkin. To'liq kafil qilingan aristonlar qo'yilgan. Aytib o'tganimizda u yoqda to'liq topib. Zo'r taklif, narxi 53.900 plus bonus yana u yerda muzlatishlari ham bor ekan. Ishlaydi. Suvdan, gazdan svet yo'q, muammo yo'q, ko'ryapsizlar. Xo'p, настольный gaz plita qo'yilgan, ko'ryapsizlar. O'zi ham Samsung firmasiga taalluqli qimmatgina narsa qo'yilgan, akril mebellar bilan birga. Hurmatli obunachilar, 5-mikrorayonda joylashgan 5 qavatli kirpichli domda 5-qavatli 3 xonali umumiy maydon 80 metr kvadratdan iborat xonadonimiz sotuvga chiqadi. 5-etaj plus bonusiga ana shu ko'rib turgan podvallar ham beriladi. Podvalimiz hujjatga ega emas, lekin bonusga qo'shib beriladi. Shuncha yildan beri o'zlarida hisobga bo'lganlar, nasib bo'lsa hech qanaqa muammo bo'lmayapti deydilar. Kesalaring yana to'liqroq ma'lumot uy egalarining o'zlaridan olishlari mumkin. Like va obuna bo'lish esdan chiqmasdan videomizni do'stlaringizga ulashib qo'yinglar, zero manfaati bo'ladi. Yaxshi kunda ko'rishguncha hurmatli obunachilar.